filmda bitta videorolikni ko'rib qoldim. Namozni nima qilsa o'qish majburiy deyapti. Keyin hatto gap aytib ketyapti o'sha yerda. Mana bu shunaqa odamlar bor dedi, ko'nglida bor, bo'ldi namoz o'qimasa bo'ladi degan so'zlar. Umuman bu narsa yo'q, noto'g'ri. Ko'ngli tozaligi, qotligi masalan, majburiy ravishda namoz o'qish kerak degan bitta videorolik ko'rdim. Unga qanaqa fikr bildirasiz o'zingiz? Hozir bunga biroz ishora qilib ketdim. Ko'nglim toza degan gap har doim yakka shaxsdan chiqadigan narsa-da. Bu yoqdan masalan, men sizga ko'nglim toza desam, bunga ishonib ketaverishingiz to'g'ri emas-da. Bilmaysizki mening ko'nglim qanaqaligini. Va hech bir odamni ko'rganim yo'q shu kungacha men. Ko'nglim meni kirlashib ketgan, qalbimda ancha narsa bormi? Hamma ko'nglim toza deydi. O'sha ko'chadagi fohisha ham ayting, meni qalbim top-toza deydi. Bu mezon bo'lmaydi. O'sha insonni tashqi tizimdagi nizomiga amal qilishligi talab qilinadi. Masalan, bir ishxonada ishlayapsiz. Ertalab soat 8 yarimda kelishingiz kerak. Kechqurun soat 5 da ketishingiz kerak. Oyi oxirida oylik olasiz, to'g'rimi? O'sha oylikka umuman bir oy ishga bormasdan oylik oladigan kuni borsangiz, menga uni oylikni bering desangiz, siz ishga kelmaydimi? Ya meni ko'nglim toza edi. Juda ishlagim bor edi meni. Qalbimda edi. Faqat sizni majbur emasmanki 8 da kelishga desangiz, unda sizga ham oylik berishga majbur emasman deydi. Bitta qisqaroq, ya'ni misol bu. Farz namozlarni o'qish kerak. Ya'ni o'qimasa bo'laveradi desa joiz emas. O'qish kerak-ku, men o'qiy olmayapman. Menda ayt, meni qalbimda ayt desa, hamin qadar qutuladi shu odam. Nimadan qutuladi? Iymonni ushlab turibdi-da bu. Namozni farziyatini ushlab turibdi. Gunohkor bo'ladi. Namoz o'qimagani uchun har bir qazosini o'qish kerak. Bugun o'qimaganingiz yana sizni zimmangizga yuklanib boraveradi. Yoshingiz katta bo'lgan sari, keksaygan sari qiynalashib boraveradi. Vaqtida o'qib borilsa, inshaalloh joyiga